Bugungi videomiz televizorda ham, telefonda ham ishlaydigan ko'rsatuv. Mana televizorda antennani qo'ymasdan burun kino narsalarni ko'rsatmaydi. Shuni tekinga ko'rib o'tirishni ko'rsataman. Mana birinchi mana shuni yuklab olasizlar. Mana. Mana Telekom TV bosamiz. Ayıp. Mana kirmoqda. Ozgincha kutasiz. Mana kirdi. Mana bu yerda TV bor. Mana TV bor. Mana hozir. Mana TV. Shuni ustidan bir bosasiz. Mana shuncha kinolar bor, ishonmasangiz mana ko'rsin. Men Zo'r TVga kirmoqchiman. Zo'r TVga kiramiz. Mana. Mana kino bo'lib turibdi Zo'r TVda. Har narsalar bor mana. Rus kinolar, hamma narsalar bor, rus kinolar. Like, obuna bo'lib chiqish esdan chiqmasin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.